Yo'q bana, yutib kirib ko'raylikchi. Vo, million jamoasi qani? Shunday qidiruvlardan Vector deb yozib ko'ramiz. Ya, uzr, kechirasizlar. Qani? Yo'q, mana kanal chiqib keldi. Qani? Yo'q, mana. To'g'ri ayol video qo'ygan. Vector buncha past bo'lib ketyapsiz-e. To'g'risini aytay, men past emasman. Sizlar laykka kam yig'yapsizlar. Просмотр нормальный yig'ilayotgandir. Layk yig'ilmayapti. Tezda layk bosib obuna bo'linglar, давай. Короче, mazgichalar layk bosib qo'yinglar. Bugun sizlar bilan Vector. Короче, bugun biz frag o'yinini o'ynaymiz. Bu qanaqa o'yin desanglar, shu ko'rib turganinglar, просто otishasizlar, chiqib ketasiz, tamom. O'yindan chiqib ketadi, короче. Ya, bugun biz shunday o'ynaymiz. O'zbeklar yoki botlarni yo'q qilamiz degan umiddamiz. Qani birga bir. Ketdi, bosdi. Katta videom hamga 4 oy bo'pti. Bu yaxshi-ku lekin. Ну, yaxshi lekin bir tomondan. Да, to'g'ri. Bitta o'zbek tushdi. Bu bilmayman endi o'zbekmi, o'zbek emas, просто bayroq qo'yganmi yo botmi? Balki o'zbekdir. Короче, qarang, mana shunday tushasizlar, yurasizlar, лох lik o'xshab. Bu urush qiladigan, короче, ba'zilar yo'q qilib. А так rozi emasman, rozi emasman. Sizlar ham shunday po'qchi o'ynashingiz ozgina bor. Ozgina o'rgansanglar, ozgina yutib ketasizlar. Hazil. Ko'pincha mana shunday boshi yotsanglar, ambulatoriya kiradi. Давай, давай. Qaranglar, hammasini o'zini nomi bor, kim qanaqa, qayoqqa jang qilishi. Misol mana shu deb adashib ketdim. Ataka demak, ur, so'k, tep degan usul. Прямой jang qiladi, otishadi ko'pincha shu. Sanlarni kallangga o'sha, короче, muncha muncha yo'limdan chiqaveradi bu tut. Hozir faqat bitta odam tushyapti. Shunday chap tomonga qarasanglar, shunday almashtirib bo'ladi. Ko'rasizlar, mana hali bayroqli chiqdim-da, videoni orqaga qaytarib kerak bo'lsa. O'sha o'ynayotgan. Mana bu defense, demak bu bazani himoya qiladi. Biz лох emasmiz deyishinglar mumkin а так. Bemalol. Komment surtib tashlanglar. Keyin qamalib ketasizlar 15 sutka а так. Yaxshi yaxshi gaplar yozinglar. This is the end. Tut. Ablah. Короче, man atak 5 deb qo'ygan, demak yaxshi bu. Chunki kuchaytirganman o'zi 1 edi. Ablah. Hozir tojni menga berganda, yana berdi. Ne otmayapsam, bariga qari jonga tegib ketdi. Sani kallangga. Vot. Sizlar hammasi bitta bitta ko'rsatib o'tirsam, video cho'zilib ketadi. Da komment tushib, o'z videolari 15 sekund, 15 15 minutdan deb yozib ketinglar. To'g'ri, lekin 15 minutdan har bitta video. 15 minutlisi ham 15 minut bo'lmagani ham bor. Bor. U umuman shuni pastmanda. Sizlar ham pastsizlar так hozir videoni ko'rib turib layk bosmayapsizlar. Balki ko'rmayotgan bo'lsanglar mumkin а так. May ammangni. O'l. O'lmaydi bu ham. Ablah. This is the end. Qayerdan shuncha urdim e. Bu ozgina qana чепуха yu. Короче, buni qaraylik endi. Jon ozgina yo'q ekan. Shunda kimdir bazali keladi yo bo'lmasa qayerda bo'lsanglar, bitta mana buni bosib, kayf qilib mana shuni qilib qo'yasizlar, bo'ldi. Chiqarib kayf qilib yurasizlar. Buni yorib o'tsa а так. Yorib o'tsa kayf qilib yuborasizlar o'zinglar ham. Shunday qilasizlar, kelasizlar, bitta qilasizlar, bo'ldi, tamom. Sanovat, sanovat, sanoq tugatyapti. А так hozir yutyaptim man. Bosh tushganlik botli bilan turadi. Keyin odamchalik tushunish tushirishi mumkin. Ozgina o'ynashi kerakda. 2-2, 1-1 Ligiya o'xshagan o'yini ham bor ekan. O'ynayman, yoraveraman desam. Ha, yutdim. Yutdim. Номер 1 Vector. Ja dahshat o'ynamayman ya, kamayib tushaman, frag zo'r o'ynayman, ke nahad. 30 ta kubok berdi. Farqi yo'q bizga. Va 1000 tadan oshdi kubok. Shu 5 tancha aldavatdi. 5 tan to'liq olishinglar. Ya'ni Ancha o'ynaysizlar. Aniq. Shuncha oldim. 6 ta qilgan, ikkitasini ololmadim. Mana shu yerdan yana ikkitasini ololmadim. Bundan hammasini olgandirman. Faqat mana shu ko'tarilganimda oldim buni ham. Aldashdi. Qara, mana shu deskga bosasizlar. Shunda mana shu yerdan xohlagan odaminglarni qo'yib yuborasizlar. Lekin sizda pul bo'lmaydi. Sizlar mana bu qaroqchi, kamp, sentrda o'ynovchi mana bu bo'yaqchi bo'ladi. Keyin mana bu ritsar berishi mumkin. Sizlarga ko'rsatdi ya. Bu nima aytyapti deyishingiz mumkin. Birinchi bo'lib mana buni, mana buni beradi. Uzr. Mana buni, buni beradi. Mana bu bilan bu keyin beriladi. Uni o'rnida buni bo'ladi. Keyinchalik mana buni beradi. Ko'ryapsizlarmi, shunchalik chizib tashlaganim tushunib olasizlar, короче. Shopga kirasizlar. Shopda tekin narsa topaman desanglar, hammasi pulli bo'lib yotibdi. Yeah. Bu promokod kiritaman desanglar, man promokodim yo'q. Bu yaxshi lekin. Bunday aylantirsanglar, orqfuni ham nas yo'q. Kirasizlar, shu yerdan topshiriqlarni bajartiradi kamera. Bajarishingiz shart emas, bajartiradi. Azoblab. Kirasizlar, new degan joyda qanaqa nas narsa bo'ladi. Bir turgan joyda shuni bajargan bo'lasizlar, короче. Dahshat. 2-2 bosib ko'raymi? Ablah 46 ming deyapti. Yo bular endi haqiqiy emas, aldavyapsizlar. Kirasizlar. Любой narsalar yozasiz. Misol uchun, kimni niki qanaqa bo'lsa, shuni yozib qo'yaman. Misol men Factor o'zimni 777 qilganman. Davlatni O'zbekistonga kiritdim. Mana bunga rasm. Ye, mana bu rasm ochilibdi. Shunaqa nas bo'lasizlar, mana buni qo'yib qo'yamiz. Klubim yo'q. Agar frag tortib o'ynamoqchi bo'lsanglar, shunda kommentga tushib, mana frag o'ynama yoki mana tortma, bir klub ochib, klan ochib o'ynaylik deb yozib ketinglar. Yana bitta bosamiz. Ye, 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 ye. Ya unaqa narsa ko'rsatmaylik. Mr. Dapper. Брат yoki uka bosavering, короче. Вообще farqi yo'q. Otma, qarama manga. Uyat emasmi? Uyat emasmi? Video ekan bilmaydi-da. Bilmaydi-da. YouTube'ga chiqib ketsan, ey sharmanda bo'lib ketsan, yo'qol. Fikri ketin deydi, o'rnashgan deydi. U yog'i deydi, o'rnashgan. Mazga. Ba'zan yo'q qilmadi ki, film bilan hech qachon ko'rishmaydi. Nikini eslab qoldinglar, o'zi eslab ham qolmadinglar. Videoni tez orqaga qaytaraylik, komment yozib keting, shuniki shu edi, edi. Turmas ablah. Hozir ketini yirtdim, ha, ketini. Давай, давай, давай. Давай. Давай, buni yutamiz. Hammasi portlatamiz. O'zi halini ham hammasi portlatgandek. Otma. Bitta o'qi нормальный jon ketkazadi. Yana uni quvilyapti. Lo'q qildimmi? Lo'q qildim. Gap qaytarma. Mana bu yerda emotsiya bildiryapsa, keti kuyadi. Defensiya yoqamiz. Shunday kelib turib, shunday qilib kevat, kevat, kevat. Ataylab kelgandan keyin yo bismillah qo'yarsa, ambulatoriya kir. Yey, yey. Ne bu bitta tomon qildi. Tut. Woo! Aldash qanma diskoyim. Mana hali tirik. Mana bu chap tomon mana ko'p ko'rgan bo'lsanglar, xarita bor, xarita. U ana sariq yugurib yurgan shu. Короче, qayt qoldi. A ba'zan portlasa, S ba'zi qoldi. Mr. Dapper. Ana. Ana. Hektar deb yozib qo'yib, katta qilib yutib kirmaya. Tut. Ot. Woo! Galash, ot. Короче, gapirgim kelmayapti. Gapirgim kelmayapti. Uch ko'p bilan ketkazadi, o'ynab tur. Woo! O'yna, o'yna, o'yna. Uzr, uzr. Detskiy bo'lib ketyapman. Yaqinlashma, yaqinlashma, ur. Urish, urish. Yutdi, короче. Bu o'yinda ikkinchi g'alaba. Nima o'zi shart o'yinlar nima? Videoni boshidagi gap, короче. Nima bu kam video chiqaryapti desanglar, просмотр bilan like нормально qilinglar, shunda ko'proq video chiqadi. Bu arabni shundoq sotib oldim bu. Nimadan oldi bu? Ablah. Och. Och. Men bari video ko'rmayman, aytib qo'yay. A, bunga aytmoqchisizlar, Wi-Fi o'chirib kiringlar yoki internetni o'chirib kiringlar. Agar o'chirmasanglar, har sandiq ochayotgan shunaqa video chiqib kelaveradi-da, keyin umringizda ko'rmagan videoni ko'rasizlar. Da. Ko'rgan videoni emas, boshqacharoq ko'rasizlar. Bular hali tanishtirib o'tmam, kim nima qiladi. Короче, mana shu defense deganlarni ko'rsatib o'taman. Defense, defense bu bu center bo'lmaydi, bo'lmaydi. Buni yo'q qilib yuborasizlar. Yaxshi emas. И mana bu bechora mana buni ichiga qolib ketgan. Shular ba'zi qo'riqlaydi. И qaysi birlar? Mana bu, mana bu. Mana shu, короче, и bu ham kirish kerak. Shular jang qiladi. Ha, bu qorovullik. Mana bu mazgili bo'lsa, center o'ynashadi. Bular farqi yo'q. Uzr, uzr. Hayajonlanib ketdim. Yoshib olamanmi? Hazillashib. Chiqamiz. Bu birinchi круг, bu buni faqat bitta narsada o'ynamoqchi edim. Birga bir kichkina arenada, ligada o'ynamoqchi edim. Bu bir ikkinchi, birinchi ekan. Voy jal. Rostdan birinchi ekan, e. Yo'q bana. Короче, video tugadi. Sizlar yoqdimi, yoqmadimi, menga farqi yo'q, lekin farqi bor. Gapim tushunmayotgan bo'lsanglar, kommentariyaga kirib, "Fektor, keyingi safar xalq so'kishlari degan kitobni o'qing" deb yozib ketinglar. Videoni cho'kkicha ko'rgan bo'lsanglar, hech bo'lmasa mana shu gapimni yozib ketinglar. Fektor Silla degan gapni. Shu so'zni yozib ketinglar. Shunda videoni oxirigacha ko'rganinglarni bilaman. Qaysidir kirishsalar videoni o'tkazib yuborishi ham mumkin-da. Короче, sizlar bilan Fektor bo'ldi. To'xtanglar, to'xtanglar. Ochib qo'yamiz. Sizlar yo'q elda ochib o'zim narsani olaman. Bo'pti. Sog' bo'lsanglar bo'lasizlar, bo'lmasa yo'q, bilmadim. Sog'lig'inglar manda emas. Kanalga obuna bo'lib, like bosing. Sizlar bilan Fektor bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha mazgili.